Assalomu alaykum hurmatli bizlarni tomosha qiladigan qadrdonlar. Siz Javronbek Kenja YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Demak, bu videomiz barcha tomosha qilayotgan insonlarga manfaatli bo'lishi turgan gap. Nima uchun deysizmi? Sababi Krasnoyar zamini Krasrab 30A da joylashgan bir ajoyib koshonada. Demak, Dilim Art studiyasi ochilishiga bugun tashrif buyurdik qadrdonlar. Demak, bu studiyamizning asoschisi Dilafruzxon opamiz. Demak, qadrdonlar, bu studiya nima va nima uchun sizga manfaatli bo'ladi va nima bilan shug'ullanishi haqida hozir sizlarga ma'lumot beramiz. Demak, ekranga yaqinroq joylashib oling qadrdonlar. Sizni bu studiya bilan tanishtirishni boshladik. To'y qilmoqchi bo'lgan yaxshilar diqqatiga, ekranda ko'rsatilgan mana shunday chiroyli savatlar, demak, to'y qiladigan insonlarga as qotishi turgan gap. Sababi qadrdonlar, bilsanglar, demak, kelinlar tomoniga va kelinlar olib boradigan chiroyli dasturxonlarni ana endi zamonaviy bir chiroyli sandiqlarga o'rab olib borish imkoniyati sizda paydo bo'ldi qadrdonlar. Tomosha qilayotganingizdek, mana shunday kiyimlarni go'zal tarzda chiroyli ko'rinishiga olib kelib, inson bir qaraganda havas keladigan va chiroyli estetik vid beradigan chiroyli sandiqlar. Aynan bu studiyamizda mana shu sandiqlar ishlab chiqarilishi va mana shu sandiqlarni, demak, rus tilida aytganda arendaga beradi, prokatga beriladi qadrdonlar. Demak, siz ijaraga olib, to'yingizga ishlatish imkoniyatingiz bor qadrdonlar. Buning uchun esa pastda ko'rsatilgan raqamlarga murojaat qilsangiz, bas, albatta administrator javob beradi. Demak, mana shu yerga kelib, bemalol yoqqan sandiqlarni o'zingiz to'yingiz uchun, demak, tanlab olib, prokatga olasiz albatta qadrdonlar. Ishlatish imkoniyatiga egasiz va qolaversa, ranglari ham turli-tuman qadrdonlar. Tillo rang deysizmi, demak, kumush rang deysizmi, qizil rang deysizmi, oq rang deysizmi, mana shunday chiroyli sandiqlar Krasnoyar zaminida butun Rossiya bo'ylab, demak, dastavka qilib beriladi, prokatga beriladi va bu studiyani, demak, filiallari ham bor. Tyumen shahrida va Novosibirsk shahrida filiallari bor qadrdonlar. Pastda ko'rsatilgan raqamga murojaat qilinglar. Albatta, u filiallar sizni bog'laydi. Yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, barcha to'y qiladigan, yaxshi kunlarni rejalashtirayotgan insonlarni mana shu Dilim Art studiyasida, ya'ni Krasrab 30A da olamiz qadrdonlar. Bemalol kelib, pastda ko'rsatilgan raqamlarga murojaat qilinglar. Demak, to'yingizni a'lo darajada o'tishiga biz mana shu Dilim Art studiyasi o'z hissasini qo'shadi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.